Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz O'zbekiston Respublikasining standartlashtirish tizimiga bag'ishlangan. Demak, O'zbekiston Respublikasining standartlashtirish tizimi bilan bog'liq bo'lgan mavzuni ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana tegishli dars mavzusining rejasi tuzilgan. Eng birinchi navbatda standartlashtirish sohasining asosiy termini va tushunchalari, standartlashtirish tizimining maqsad va vazifalari, standartlashtirish sohasidagi vakolatli davlat boshqaruv organlari va ularning faoliyatlari, standartlashtirish sohasida respublikamizda qo'llaniladigan normativ texnik hujjatlarning turlari, standartlar talablari ustidan davlat nazorati va tekshiruvni o'tkazishga bag'ishlangan mavzuda o'sha reja asosida fikr yuritamiz. Demak, standartlashtirish sohasining asosiy termin va tushunchalari. Xo'sh, standart o'zi nima? Demak, standart har qanday ishlab chiqariladigan mahsulotlarga, ko'rsatiladigan xizmatlar turiga va boshqa turli standartlashtirish obyektlariga qo'yiladigan majburiy talablar majmuasidir. Ya'ni biz bilamizki, ma'lum bir iqtisodiyot tarmoqlarida ma'lum bir soha mahsulot ishlab chiqarishga ixtisoslashgan, ma'lum bir sohalar xizmat ko'rsatishga ixtisoslashgan. Undan tashqari, mahsulot va xizmatlardan tashqari yana aytilyaptiki, standartlashtirish obyektlari. Demak, bundan tashqari masalan kimdir qaysidir sohada normativ texnik hujjatlar ishlab chiqiladi, qaysidir bir sohada mana shu mahsulot va xizmatlarni sinov va o'lchash, tekshirish usullari ishlab chiqiladi. Shu nuqtai nazardan standartlashtirish obyektlari turli-tuman bo'lishi mumkin. Demak, majburiy talablar majmuasi deyilgan. Majburiy talablar majmuasiga nimalar kirishi mumkin? Bu birinchi navbatda mana shu ishlab chiqarilgan mahsulotga qo'yiladigan ma'lum bir qoidalar, tartiblar, me'yorlar, ko'rsatkichlar holida bo'lishi mumkin. Endi majburiy talablarni o'ziga nima kiradi? Birinchi navbatda mana shu mahsulotni sifat va xavfsizligi bilan bog'liq bo'lgan talablar standarti belgilanishi kerak. Undan tashqari mana shu mahsulotni ishlab chiqarish bilan bog'liq atrof muhit bilan bog'liq bo'lgan talablar, resurslardan oqilona va samarali foydalanish bilan bog'liq bo'lgan talablar. Undan tashqari axborot jihatdan mahsulotni bir-biriga mos kelishi, o'zaro almashuvchanligi va moslashuvchanligi, mahsulotni sifat va xavfsizligini nazorat qilish usullari. Demak, shu standartda undan tashqari har qanday ishlab chiqarilgan mahsulotni uni sifat va xavfsizlik ko'rsatkichlarini baholash, tekshirish, aniqlash usullari ham alohida ko'rsatilishi shart. Ya'ni qaysi usullar orqali bu aniqlanadi, qanday qilib aniqlanadi? Mana bu usullar ham belgilanishi kerak. Undan tashqari ishlab chiqilgan mahsulotni tamg'alash, ya'ni etiketlash. Mana shu mahsulot kim tomonidan ishlab chiqildi? Qaysi normativ texnik standart asosida ishlab chiqildi? Bu mahsulotdan foydalanish darajasi qanaqa bo'lishi kerak? Bu mahsulotni saqlash imkoniyatlari qanaqa bo'lishi kerak? Ya'ni shartlari qanaqa bo'lishi kerak? Undan tashqari bu mahsulotni tashish uchun nimalarga rioya qilinishi kerak? Bu mahsulotni saqlash sharoitlari qanaqa bo'lishi kerak va undan foydalanish qoidalari, tartiblari qanaqa bo'lishi kerakligi mana shu ishlab chiqiladigan standartlarda bevosita belgilanishi, bu demak mana shu majburiy talablar majmuasiga kiradi. Standart o'zi nima? Demak, standart manfaatdor tashkilotlar tomonidan konsensus asosida ishlab chiqilgan, manfaatdor tashkilotlar tomonidan konsensus asosida ishlab chiqilgan, faoliyatning turli xil turlariga yoki ularning natijalariga tegishli bo'lgan, umumiy va takror foydalaniladigan qoidalar, umumiy tamoyillar yoki tavsiflar belgilangan va ma'lum sohada eng maqbul, ya'ni eng optimal talablarga eng maqbul darajadagi tartiblashtirishga qaratilgan faoliyat turi. Va bu standart, demak, har qanday standart o'sha tegishli darajasiga qarab tegishli vakolatli davlat boshqaruv organlari tomonidan tasdiqlanadi. Endi standartning o'ziga bir qancha ta'riflar bor. Masalan, qisqa qilib aytish mumkinki, standart bu mahsulot va xizmatlarga yoki boshqa standartlashtirish obyektlariga qo'yiladigan majburiy talablar majmuasi degan holatda ham shu qisqacha ta'rifni ham belgilash mumkin. Endi standartlashtirish terminini qanday tushunishimiz kerak? Demak, standartlashtirish mavjud yoki bo'lajak muammo va masalalarga nisbatan. Demak, standartlashtirish bu ma'lum bir muammolarni tartiblashtirish, ma'lum bir muammolarni yechish
belgilangan me'yor, tartib, qoidalarga asoslangan holda. Demak, standartlashtirish mavjud yoki bo'lajak muammo va masalalarga nisbatan umumiy va ko'p marta foydalaniladigan me'yor, talab, qoida va tartiblarni belgilash orqali ma'lum sohada tarmoq mahsulot ishlab chiqarish yoki xizmat ko'rsatish tizimida eng maqbul darajada tartiblashtirishga yo'naltirilgan faoliyat turi hisoblanadi. Standartlashtirish bilan bog'liq terminlarni ko'radigan bo'lsak, demak, standartlashtirish obyekti bu standartlashtirish lozim bo'lgan obyekt, ya'ni bu mahsulot bo'lishi mumkin, bu xizmat bo'lishi, xizmatlar turi bo'lishi mumkin, bu normativ texnik hujjat bo'lishi mumkin, sinov va o'lchash usullari bo'lishi mumkin va hokazo. Demak, standartlashtirish obyekti sifatida agar biz qaysi mahsulotgami, xizmat turigami, normativ hujjatgami yoki boshqa bir standartlashtirish obyektigami ma'lum bir talablarni, tartiblarni, me'yorlarni, qoidalarni belgilaydigan bo'lsak, bu standartlashtirish obyekti hisoblanadi. Konsensus. Biz aytdik, standartlar o'zaro kelishilgan holda manfaatdor tomonlar bilan birgalikda umumiy natijaga e'tirozsiz, ya'ni umumiy natijaga kelish orqali ishlab chiqiladi. Demak, konsensus, ya'ni ko'pchilik manfaatdor tomonlarning fikrlari inobatga olinib, ma'lum masalalarda erishiladigan umumiy kelishuv hisoblanadi. Moslashuvchanlik. Ma'lumki, bu standartlashtirish tizimining asosiy bir vazifalaridan bittasi bu mahsulot va xizmatlarning o'zaro moslashuvchanligi va almashuvchanligidir. Ya'ni moslashuvchanlik mahsulot va xizmatlarni belgilangan talablar asosida, ma'lum sharoitlarda birgalikda foydalanishga yaroqlilik darajasi. O'zaro almashuvchanlik aynan bir xil talablarni bajarish maqsadida mahsulot va xizmatlarning boshqa mahsulot va xizmat o'rniga ishlatish uchun yaroqliligi hisoblanadi. Misol keltirishimiz mumkin. Masalan, deylik, har qanday avtomobil o'rtacha 20-30 ming detaldan ishlab chiqilishi mumkin. Bu detallar turli joylarda ishlab chiqilishi mumkin. Lekin o'sha avtomobilni yig'iladigan hudud bitta joyda yig'iladi. Demak, mana shu detallar qayerda ishlab chiqilishidan qat'iy nazar ular yig'ilgan holatda bir-biriga o'zaro mos va o'zaro muvofiq kelish kerak. Yo bo'lmasa, olaylik, bitta o'sha murakkab samolyot, demak, 1 milliondan ortiq detaldan ishlab chiqilishi mumkin. Bu har xil kompaniyalarda detallar ishlab chiqilib, ma'lum bir hududga, o'sha yig'iladigan joyga yetkazib berilishi mumkin. Mana shu detallar yetkazib berilganda, yig'ilganda, demak, ular o'sha qayerda ishlab chiqilishidan, qanday sharoitda ishlab chiqilishidan qat'iy nazar, ular, demak, o'sha yig'ilgan paytda bir-biriga o'ta muvofiq kelish kerak. Mana bu yaxlit darajada o'sha yakuniy natijani ta'minlaydi va o'sha mahsulotni ma'lum bir talablar asosida ishlashiga muvofiq keladi. Demak, milliy standart. Bu milliy standart, masalan, ma'lum bir mamlakatda ishlab chiqilgan standart bo'lib, o'sha standartlashtirish sohasida mamlakatda vakolatli organ tomonidan tasdiqlangan standart hisoblanadi. Standartlashtirish bo'yicha milliy organ. Demak, har bir mamlakatda o'sha standartlashtirish tizimi mavjud. Har bir mamlakatda mana shu standartlashtirish ishlarini milliy darajada tan olingan, standartlashtirish bo'yicha xalqaro tashkilotga a'zo bo'lish huquqi berilgan va o'sha ishlarni muvofiqlashtiradigan tashkilot milliy standartlashtirish organi hisoblanadi. Demak, O'zbekiston Respublikasida standartlashtirish to'g'risidagi qonun 28-dekabr 1993-yilda qabul qilingan. Qonun 4 ta bo'lim va 12 ta moddadan iborat. Hozirgi kungacha standartlashtirish to'g'risidagi qonunga bir necha o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan. Bu davr sharoiti, imkoniyatlari, respublika iqtisodiyotining rivojlanish darajasidan kelib chiqqan holda amalga oshirilgan. Demak, birinchi bo'lim umumiy qoidalar belgilangan, ikkinchi bo'limda standartlashtirish sohasiga doir normativ hujjatlar belgilangan, uchinchi bo'limda, demak, standartlar ustidan davlat nazorati va tekshiruvni amalga oshirish, to'rtinchi bo'limda davlat yo'li bilan standartlashtirish va nazorat qilishga doir ishlarni moliyaviy ta'minoti, standartlarni qo'llashni rag'batlantirish belgilab qo'yilgan.
Endi standartlashtirish tizimining asosiy ustuvor yo'nalishlari, vazifalari bu birinchi navbatda insonlarning hayoti va salomatligini asrash, mahsulotlar va xizmatlar sifati va raqobatbardoshligini ta'minlashdan iborat. Ikkinchi eng asosiy vazifasi atrof muhitni muhofaza qilish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanishni ta'minlash. Standartlashtirish shuningdek ilmiy texnikaviy taraqqiyotga ko'maklashishga xizmat qilishi belgilab qo'yilgan. Bundan tashqari standartlashtirish sohasidagi normativ hujjatlarni xalqaro talablar va rivojlangan mamlakatlar tajribasi asosida uyg'unlashtirish orqali xalqaro savdo-sotiq munosabatlariga texnik to'siqlarni bartaraf etishdan iborat. Agar standartlashtirish tizimining asosiy maqsadlarini oladigan bo'lsak, demak, birinchi navbatda insonlarning hayoti va salomatligini asrash, atrof muhit uchun xavfsizligini ta'minlash, resurslarni tejash va iste'molchilar va davlat manfaatlarida, demak, iste'molchilar va davlat manfaatlarini himoya qilishdan iborat. Mahsulotlarning o'zaro almashuvchanligi va bir-biriga mos kelishini ta'minlash, fan va texnika taraqqiyot darajasiga aholining hamda iqtisodiyotning ehtiyojlariga muvofiq holda mahsulot sifatini hamda raqobatbardoshligini oshirish, barcha turdagi resurslarni tejalishiga ko'maklashish, ishlab chiqarish korxonalarini texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarini yaxshilashga xizmat qilishdan iborat. Iste'molchilarni ishlab chiqarilayotgan mahsulot nomenklaturasi hamda sifati to'g'risidagi to'liq va ishonchli ma'lumotlar bilan ta'minlash, mamlakatning mudofaa qobiliyati va safarbarlik tayyorgarligini ta'minlash, o'lchovlarni yagona birlikda bo'lishini ta'minlash ham standartlashtirish tizimining eng asosiy maqsadlaridan biri hisoblanadi. Endi standartlashtirish tizimining eng asosiy vazifalaridan keladigan bo'lsak, iste'molchilar va davlat manfaatlaridan kelib chiqib, mahsulot va xizmatlarga eng optimal, maqbul talablarni belgilashdan iborat. Milliy standartlar, bizning respublikamizning milliy standartlarini xalqaro standartlar va rivojlangan mamlakatlarning standartlari bilan uyg'unlashtirish va dolzarblashtirish ham standartlashtirish tizimining asosiy vazifalaridan biri bo'lib hisoblanadi. Xalqaro hamkorlikni kengaytirish, xalqaro tajribalardan foydalanish, metrologik me'yor, qoida va talablarni belgilash, mahsulotlar sifatini tekshirish va baholash, sinov va sertifikatlashtirish ishlarini o'tkazishda me'yoriy ta'minlash ham bu standartlashtirish tizimining eng asosiy vazifalaridan biri bo'lib hisoblanadi. Endi O'zbekiston Respublikasida standartlashtirish tizimi qanday tashkil topgan? Demak, standartlashtirish to'g'risidagi qonunga muvofiq respublikamizda standartlashtirish ishlarini amalga oshirishning umumiy tashkiliy texnik qoidalarini tartibga solib turuvchi tizim faoliyat ko'rsatadi. Ushbu tizimda 5 ta vakolatli davlat boshqaruv organlari mavjud. Ya'ni bular birinchi navbatda standartlashtirish, metrologiya va sertifikatlashtirish sohasi agentligi, ya'ni Ustandart agentligi. Ikkinchi, demak, O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi. Uchinchi, O'zbekiston Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish qo'mitasi. To'rtinchi, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi va nihoyat 5-chi, O'zbekiston Respublikasining Mudofaa vazirligi. Endi ushbu vakolatli davlat boshqaruv organlarining asosiy vazifalari nimalardan iborat? Birinchi navbatda ushbu vakolatli davlat boshqaruv organlarining asosiy vazifasi har bir davlat organi o'zini faoliyat yo'nalishi bo'yicha davlat siyosatini shakllantirish va uni to'la-to'kis amalga oshirilishini ta'minlashdan iborat. Ya'ni davlat siyosatini shakllantirish, mana shu sohada bu tegishli davlat organlari standartlashtirish tizimi qanday bo'lishi kerak, qanaqa me'yor va tartiblarga rioya qilinishi bo'lishi kerakligini ishlab chiqish kerak va uni mana shunday tarzda amalga oshirishni ta'minlash kerak. Ikkinchi navbatda, demak, mana shu 5 ta vakolatli davlat boshqaruv organi o'zini vakolati doirasida vazirlik va idoralar, ishlab chiqarish korxonalari, tashkilotlar, tadbirkorlik subyektlarining faoliyatini muvofiqlashtirishdan iborat. Undan tashqari, mana shu 5 ta vakolatli davlat boshqaruv organi o'zining o'z faoliyati yo'nalishi doirasida, demak, standartlashtirish bilan bog'liq bo'lgan normativ texnik hujjatlarni ishlab chiqadi, kelishadi, tasdiqlaydi va davlat ro'yxatdan o'tkazishi belgilab qo'yilgan. Demak, bularni o'sha 5 ta vakolatli davlat boshqaruv organlarining faoliyat yo'nalishlari quyidagicha belgilangan. Birinchi navbatda Ustandart agentligi iqtisodiyot standartlashtirish masalalari bilan iqtisodiyotning barcha tarmoqlarida shug'ullanadi. O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi qurilish industriyasi sohasida, shu jumladan loyihalash va konstruksiyalash, shaharsozlik me'yor va talablarini ishlab chiqish yuklatilgan. O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi tabiiy resurslardan foydalanishni tartibga solish, atrof muhitni
atrof muhitni ifloslanishidan va boshqa zararli ta'sirlardan muhofaza qilish sohasida faoliyat yuritadigan bo'lsa, Sog'liqni saqlash vazirligi esa tibbiyot uchun mo'ljallangan mahsulotlar, tibbiy texnika buyumlari, dori vositalari sohasida O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilayotgan va import bo'yicha yetkazib berilayotgan mahsulotlarda inson uchun zararli moddalarning mavjudligini aniqlash va shu sohada ma'lum bir tegishli xulosalar tayyorlash bilan shug'ullanadi. Demak, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi bu mamlakatning mudofaa qobiliyatini va safarbarlik tayyorgarligini ta'minlash va mudofaa ahamiyatiga molik mahsulotlar sohasida faoliyat yuritadi. Endi demak, O'zbekiston Respublikasida qo'llaniladigan standartlashtirish sohasidagi hujjatlarga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda bular xalqaro standartlar, ya'ni xalqaro standartlar sifatida ISO xalqaro standartlashtirish tashkilotining standartlari, xalqaro elektrotexnika komissiyasi, Yevro normalar, Yevropa standartlashtirish tashkiloti. Endi Yevropa standartlashtirish tashkiloti ham o'zini navbatda ma'lum bir mahsulot turlariga bo'linadi. Undan tashqari davlatlararo standartlar, mintaqaviy standartlar sifatida halol standartlarni keltirishimiz mumkin. Keyingi qo'llaniladigan standart bu O'zbekiston Respublikasining davlat organlari tomonidan ishlab chiqilgan va tasdiqlangan, davlat ro'yxatiga o'tkazilgan O'zbekiston Respublikasi davlat standartlari. Shuningdek, tashkilot standartlari, klassifikatorlar, me'yor va qoidalar, ya'ni sanitar-gigiyenik, ekologik, qurilish, shaharsozlik, fitosanitar va veterinar sanitar me'yor qoidalar amal qo'llaniladi. Undan tashqari respublikamizda keng miqyosida xorijiy mamlakatlarning milliy standartlari ham juda keng qo'llaniladi. Bularga misol sifatida mana Germaniya standartlashtirish tashkiloti, Britaniya standartlashtirish tashkiloti, Amerika standartlashtirish instituti, Fransiya standartlashtirish assotsiatsiyasi, Yaponiya standartlashtirish jamiyatining standartlarini keltirish mumkin. Demak, undan tashqari mana bizda O'zbekiston Respublikasida Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanadigan O'zbekiston Respublikasining davlat ta'lim standartlari ham ishlab chiqiladi. O'zbekiston Respublikasi davlat ta'lim standartlari Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlanishi belgilab qo'yilgan. Mazkur hujjatlarni ishlab chiqish va qo'llash tartibi Ustandart agentligi tomonidan belgilanadi. Xalqaro standartlar va xorijiy mamlakatlarning milliy standartlari, shuningdek xalqaro shartnoma, qoidalar va normalar, xalqaro ishtirok etgan shartnoma yoki bitimlarga muvofiq qo'llaniladi. Eng asosiy talab, demak, standartlashtirish sohasiga doir normativ hujjatlar vatanimiz va chet el fan va texnikasining zamonaviy yutuqlariga, ilg'or texnologiyalarga asoslangan bo'lishi, O'zbekiston Respublikasining qonun hujjatlariga muvofiq bo'lishi belgilab qo'yilgan. Ya'ni standartlar xalqaro savdo-sotiq uchun ortiqcha to'siq sifatida emas, balki mana shu xalqaro savdo-sotiqni, ilmiy texnikaviy jarayonni tezlashtirishi, rivojlantirilishi va ishlab chiqaruvchilar, tadbirkorlik subyektlari uchun ortiqcha to'siqlar o'rniga ularga ma'lum bir darajada uslubiy yordam sifatida belgilangan bo'lishi lozim. Undan tashqari standartlashtirish to'g'risidagi qonunda standartlashtirish sohasidagi normativ hujjatlarsiz mahsulot ishlab chiqarish va uni realizatsiya qilishga yo'l qo'yilmasligi belgilab berilgan. Mana shu standartlarda belgilangan majburiy talablar va ularni bajarilishi yuzasidan mana shu 5 ta vakolatli davlat boshqaruv organlari, boshqa maxsus vakolatli davlat boshqaruv organlari o'z vakolat doirasida mana shu xo'jalik faoliyat subyektlari tomonidan standartlarning majburiy talablariga, standartlashtirishga taalluqli bo'lgan boshqa qonun hujjatlariga rioya etilishi yuzasidan davlat nazoratini bevosita amalga oshirib boradi. Bu standartlashtirish bo'yicha majburiy talablar va o'sha standartlashtirishda belgilangan talablarga, qoidalarni davlat tekshiruv obyekti sifatida, demak, har bir masalan ishlab chiqarish korxonalari, tadbirkorlik subyektlarining mahsulotlari, shu jumladan sertifikatlashtirishga mahsulot, ularni ishlab chiqish, tayyorlash, sashish, foydalanish, ta'mirlash va ulardan chiqindi foydali suratda ishlatish bosqichlari davlat nazoratining obyekti hisoblanadi. Demak, bugungi mana shu O'zbekiston Respublikasida standartlashtirish to'g'risidagi standartlashtirish tizimi to'g'risidagi umumiy ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.